hamma sarguzasht va aql bovar qilmas ishlar. Soniyaga uylanishim va meni yaxshi ko'radigan qizim borligi menga tinchlik bera boshladi. Shinokni mag'lub qilgandan so'ng qumsoat yordami bilan Gollivudning mega yulduziga aylandim. Minglab muxlislarga ega bo'ldim. Boshlanishiga hech qanday muammo yo'q edi. Ammo mashhurlik menga yomon ta'sir qila boshladi. Aqlim borida bulardan voz kechishga harakat qildim. Va qizimdan uzoqlashayotganimni tushunib yetdim. Va nihoyat men tushundim. Nimaga kelajakdagi o'zim menga "Mani yoshimga kirmasdan mani dardlarimni tushunmaysan" degandi. Shu gaplarni esladim. Shunday qilib vaqt oralig'ini oldinga sinar. Bitta kichkinagina farq bilan. Soniya tarixi yer osti qasri bo'laklari ostida qolib ketmaydi. Nimagaki mani, ya'ni Johnny Cage filmlarida har doim ezgulik g'alaba qozonib kelgan.